Xo'p, Hoji buva, gapiring. Hurmatli qishloqdoshlar, mana vodiylik yigitlarimiz kelib, Muhriddinjon, ana shunoq bizni qishloqda yangi bir moslama, o'choq, shashlikxona, tandir, non yopish xonalarini o'nglardi. Qo'llari dard ko'rmasin, ishlariga omad bersin. Ana kelib, maza qilib ko'rib, sizlar ham zakaz qilishlaringiz mumkin. Rahmat, Muhriddinjon. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Assalomu alaykum, Hoji buva. Ilohim yaxshi kunlarga, ehsonlarga xizmat qilsin, Hoji buva. Ilohim aytganlaringiz kelsin. Sizlar ham qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Qadrdonim. Alhamdulillah, yana bir go'zal ijod o'z nihoyasiga yetdi. Xo'p, bu safargi ishimiz Buxoro viloyati Qorako'l tuman Shakarbek qishlog'ida. Hoji bobomning xonadonlarida alhamdulillah yana bir go'zal ijod barpo bo'ldi xullas. Allohning fazli bilan alhamdulillah bitkazdik. Ilohim. Xo'p, qadrdon, joyimiz razmeri 5.70 ga 4.20 va shuncha qulaylik, shuncha go'zallik va sharoit. Xullas, tanishtirib boradigan bo'lsam, мойка miz, tandirimiz zontakli, dahshat bo'lib, xo'p, 100 litrli qozonimiz, tandirimiz yonida o'sha savat qo'yishga yoki nimadirga ozgina рабочий stolimiz va albatta komplektimizda eng ochadigan eng go'zali mangalimiz xullas. Juda go'zal bo'lib, свет lari bilan xullas bitta, Allohga shukur. Xo'p, 25 ta 25 ta ketadi shashlikdan. Hozir tepasiga o'sha armatura qo'yib beramiz. Keyin 50 ta g'isht, 50 ta shashlik bemalol pishib, bittada chiqib ketadigan bo'ladi. Xo'p, 22 30 litrli qozonimiz va stollari bilan gaz plitamiz. Va o'zimizning logotipimiz O'choqchi Muhiddin. Xo'p, qadrdon, kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, inshaalloh aloqaga chiqing. Xudo xohlasa go'zal qilib, eng premium sifatda bitqizib beramiz. Mana shu holatda подсветка larni o'rnatib, mana shu holat, qadrdon, alhamdulillah. Xo'p, shu ishlarga bizni sababchi qilgan Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Xo'p, подсветка larni bitta boshqariladi. Xo'p, yonadi, o'chadi. Tamom. Xo'p, test jarayonini bitta ko'rib olamiz. Qozonlarni yoqdik. Mana shu holatda mana qozonlarimiz yonib turibdi. Mana, qadrdon. Inshaalloh umuman tutamaydi и juda uzoq yil inshaalloh to'lmasdan xizmat qilib beradi. Sababi havo kanallarimiz bor. O'sha подача воздух deymiz, o'shalar mo'rini to'ldirmasligiga и muzdek saqlashga xizmat qilib beradi. Xo'p, Jasur aka, qani tez jarayonni bitta ko'ramizda. Qaysidan boshlaysiz? Uni olib oling, o'zingiznikini. Hech yo'q ko'rsangiz. Nasib ko'zlari katta bo'lsa, qadr qilsa, mana ishlari. Inshaalloh. Ha, shu go'zal ishlar ham Safarjonga ham nasib qilsin inshaalloh. Nasib qilsin, yaxshi. Sal old tarafini ko'tarsangiz, orqa tarafidan kun chiqmaydi, Jasur aka, наоборот. O. Ana shundoq ana. Xo'p, mangalimiz. Ammo tushsa chiqmaydi. Keling, o'zim qilay. Qo'lingiz qaltirab ketyapti. Eshikni bekiting. Xo'p, mana, qadrdon. Mana ketyapti usta. Tepaga. Mana shu holat. Ushlang mana. Sekin pastga tushiring. Xo'p, kichkina qozonimiz. Super пылесос o'choqlar. Xo'p, qadrdonim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Vaqtingizga rozi bo'ling. Xo'p, inshaalloh siznikida ko'rishaylik. Rahmat, sog' bo'ling.